Siz zo'rsiz, dada, marhamat, kuyov bolamiz nomlarida. Ey yasha! Dada, sizga aytar gapim bor mening. Yuragim so'zlashga shoshyapti mana. Bugun hammasini oshkor aytaman. Eng zo'r insonimsiz o'zingiz, dada. O'rganaman sizdan aqlu odobni. Dunyodan qimmatroq boylik bor menda. Allohga shukurlar sizdek otani. Men